1907-ci il Germaniya şahmat cəmiyyəti Lansker və Tarş ortasındakı match üçün və nəhayət pul məbləğlərini yığışqa muvaffaq oldu. Və bu şahmatçılar ortasında Cəhon çempionluğu üçün match 1908-ci il 17-ci avqust günü başladı. Dünyadaki en kadimi ve cazibeli oyunlardan birini, sırlarını açığa tayyar mısınız? Bu videolar devamında şahmatın boy tarifi, undaki kaydalarını kelib çıkışı, afsanevi çempionlar ve ularını aşaddiy rakibleri ve şunga o'xshash qiziqarli ma'lumotlarni sizler bilan birga o'rganamiz. Assalomu alaykum, hurmatli shaxmat muxlislari va nihoyat Tarish va Lasker o'rtasida jahon chempionligi uchun match boshlandi. Jahon chempionligi matchini shartlari. Yana 8 ta g'alabagacha tomonlardan biri 8 ta g'alaba qozonsa, jahon chempioni bo'lish kerak. Duraklar hisobga olinmaydi. Matchni mukofot jamg'armasi jami 6500 Germaniya markasi. G'olibga 4000 marka va mag'lub bo'lgan tomonga esa 2500 marka beriladigan bo'ldi. Bundan tashqari jahon chempioni Emmanuel Lasker aynan mana shu matchda qatnashishiga rozilik bildirishi uchun unga alohida 7500 marka miqdorida gonorar to'lab berildi. Va 17 avgust kuni jahon chempionligi uchun match Germaniyani Düsseldorf shahrida boshlandi. Birinchi va ikkinchi o'yinlarda Emmanuel Lasker juda chigal bahsda g'alaba qozonadi va 2-0 hisobida oldinga o'tib oladi. 2 kunlik tanaffusdan keyin 3-chi partiya bo'lib o'tadi va birinchi mag'lubiyatlar deyarli ta'sir qilmagan Zigbert Tarish Emmanuel Lasker ustidan juda chiroyli g'alaba qozonadi va bahsni yanada katta kuch bilan davom ettirishga tayyorligini bildiradi. 4-chi partiyaga kelganda esa Emmanuel Lasker juda ajoyib o'yin ko'rsatadi va aynan 4-chi partiya ushbu matchni markaziy uchrashuvi, hal qiluvchi uchrashuvlardan biri ekanligi ta'kidlanib o'tadi. Aynan do'stlar, o'sha partiya bilan sizlarni tanishtiramiz. Zigbert Tarish oq donalardan va Emmanuel Lasker qora donalardan dona surgan edi va o'yin yetor yurishi bilan boshlandi. Yetor e5, ot f3, ot c6, fil b5 va taxtada ispancha partiya. Ot f6 birinchi sistema. Rokirovka d6. Aynan d6 o'ynar ekan Emmanuel Lasker qandaydir bir ma'noda Zigbert Tarish oldiga bir masala qo'yadi. Aynan d6 yurishini birinchi jahon chempioni Wilhelm Steinitz qo'llarida va Steinitz sistemasi deb ham nomlanardi. Yopiq yoki bo'lmasa passiv vaziyatlar mag'lubiyatni debochasi deb hisoblardi Zigbert Tarish va aynan o'shanda yopiq vaziyatga boryapti Emmanuel Lasker. Ya'ni raqibini oldiga agar sizni ta'limingiz to'g'ri bo'lsa, isbotlab ko'ring degan ma'noda chaqiruv tashlayapti va Tarish buni isbotlashga juda qattiq kirishyapti. D4 filda yetdi. Hozircha tomonlar markaz uchun kurashni davom ettiryapti. Ot c3, fil e7, rux e1 markazlashmoqda va e urdi d. Ot urdi d4, ot urdi d4, farzin d4. Fil urdi b5, ot urdi b5 va rokirovka. Ko'rinishidan oqlarning vaziyati juda yaxshi va qoralarda nisbatan passivroq vaziyat. Fil g5, h6, fil h4 chekingach rux e8. Rux a1. Barcha kuchlarini oqlar safarbar qilib bo'ldi va markazlashtirib bo'ldi.
Orada yetti. Fillerini almıştırıyordu. Fil urdu yiyetti, ruh urdu yiyetti. Aksi halde farzımla urgendeydi. Ot urdu sıyetti, zarbası bulardı. Farzın sıvuç. Bu yürüyüş bilen ham de turkatagini otga o'chayapti, ham farzın ve ot sıyetti piyodasiga hücum qilyapti. Ve qoralar oldida bu piyodani juda aniq ve to'g'ri himoyalash talab qo'yilyapti. Raqib psixologiyasini juda yaxshi tushunadigan Emmanuel Lasker raqibga nisbatan juda noqulay bo'lgan yurishni amalga oshiryapti. Ya'ni ruh yebish. Otga hujum qilgan holda S5ni urib olishini agar ot urdi S7 qilsa, ruh S5 keladi va ikki yoqlama zarba yordamida otni yutib oladi. Ya'ni ot urdi S7 yurishi yo'q. Agar da farzim bilan ursa, unda ruh shunchaki otni urib oladi. Va ma'lum bo'ldiki, S7 ga uyushtirilgan hujum hech narsa bermadi. Otda to'r chekinishga majbur. Ruh S5 baribir S5 ga kelib farzinga hujum qildi. Bu yurish bilan qandaydir ma'noda biroz tavakkalchilikka ham yo'l qo'yibdi. Gap shundaki, Zigbert Tarish pozitsion shaxmat o'ynar ekan, u pozitsiyadagi vaziyatdagi eng yaxshi, eng kuchli yurishni qilishga harakat qilardi. Emmanuel Lasker esa unga qarshi, ya'ni Zigbert Tarish mana bu yurish unchalik yaxshi emas deb hisoblaydigan yurishlarni qilib boshladi. Ya'ni S5 ga kelgan ruh qandaydir ma'noda adashib qolishi, qop ketishi mumkin. Va bu vaziyatda eng yaxshi yurish bo'lishi ehtimoldan xoli. Farzim bu 3. Ot bu 6. F4. Nima uchun qilinyapti? Ya'ni S5'daki ruh qandaydir ma'noda jangga qaytib kira olmasligi, masalan G5 yoki Y5 kategoriyalari orqali yana jangga qo'shila olmasligi uchun F4 yurishini qildi. Ya'ni vaziyatdagi eng yaxshi yurish deb hisoblangan yurishni amalga oshirgan. Farzin F6 F4 piyodasiga hujum, farzin F3 himoya qildi. Ruh E8 va S3. Va qarabsizki, oqlarning vaziyati anchagina yaxshi. A5 to'g'ridan to'g'ri B4 yurishini oldini olyapti. B3 A4 va B4. Mana bu vaziyatni ko'rgan Emmanuel Lasker qandaydir ma'noda biroz xavotirga tushib boshladi. Sababi uni raqib uchun noqulayliklar yaratish, raqib uchun noodatiy vaziyatga olib borishga bo'lgan harakati o'zini zarariga ishlamadimikan degan xavotirga berilib boshladi. Ruh S4. S4'da turgan ruh oq donalar qurshovida turibdi va ko'rinishidan kimdir kelib bunga hujum qilsa yutib oladi. Lekin muammo shundaki, bu S4'da turgan ruhga hujum qilish oson emas. G3 ruh D8 ruh E3. Mana bu yurish esa biroz noaniqlik. S5, ya'ni Laskerni S5 yurishini oldini olishga harakat ham bo'lgani yo'q, imkoniyatini ham topolmadi. Ot B5 va CB va qandaydir ma'noda S4da turgan ruh ham ozodlikka chiqyapti, ham 4-chi qator bo'yicha faol o'yinga erishyapti. Ruh urdi D6, ruh urdi D6, Y5. Va aynan mana shu vaziyatga intilgan edi Zigbert Tarish. Lekin raqib tomonidan berilishi mumkin bo'lgan ajoyib zarbani ko'rmay qolgan edi. Bu yurish ruh urdi F4. Va aynan mana shu yurish ushbu partiyani eng chiroyli partiyalardan biri qilib kelmoqda hozirgi kunga qadar. GF urilgandan keyin farzin G6 shoh, shoh chekingach farzin B1dan shoh. Shoh yana chekindi, ruh D2 shoh. Ham ruh va farzin hujumdan qutuldi, ham ikkalasi, ham biri B1 orqali birinchi gorizontalda, ikkinchisi D2 katagi orqali ikkinchi gorizontalni nazoratga oldi. Ruh E2, farzin urda E2. Va yana bir piyoda yutib olgan holda yana E2 ga hujum qilinmoqda. D2 urildi, farzin urdi D2 shoh, shoh G3 va A3.
ma'lum bo'ldiki, ortiqcha bo'lgan piyodalar sekin-asta farzinga chiqib bormoqda. Va oqlar bu piyodalarni to'xtatishni deyarli imkoniyati yo'q. Vaziyatni chegaralashtirish maqsadida Zikbir Tarish Y6 piyodasini qurbon qildi. Farzin Y1 shoh, shoh J4 ketgach Y6ni urib oldi. F5 Farzin C4 shoh, ot D4 yopishga majbur aks holda ot boy beriladi va A2. Farzin D1 piyoda A1ga chiqib, farzin bu kechini oldini olmoqchi, ot D5 barcha qora sipohlar o'zi farzin va ot qolgan ikkalasi ham markazda va ko'plab xavflar yaratilmoqda. Farzin A4 aks holda ot E3 ikki yoqlama zarba berilardi J4dagi shohga va D1dagi ot farzinga. Ot urdi C3. Ham A2 himoya qilindi, ham D4 otini himoyachisi yo'q qilindi. Farzin E8 shoh, shoh chekindi, shoh H5. Va piyoda A1ga chiqdi, yangi farzinga aylandi va ushbu vaziyatni ko'rgan oq donalardan o'ynagan Zikbir Tarish o'z mag'lubiyatini tan oldi. Va umumiy hisob 3-1 ga o'zgardi. Dastlabki 4ta o'yin yuqorida aytib o'tganimizdek Düsseldorf shahrida bo'lib o'tgan edi. Musobaqaning qolgan qismi esa Myunxen shahrida bo'lib o'tdi. Orada bir haftalik tanaffus bo'ldi, ya'ni Düsseldorf shahridan Myunxen shahriga ko'chib o'tganlaricha. Va 5-chi partiya 1500 shaxmat muxlisi markazida turgan o'yinda Zikbir Tarish deyarli qarshilik qilmasdan mag'lubiyatga uchraydi. 6-chi partiyada kattagina ustunlikka ega bo'lgan va o'yinni qaysidir bir qismida yengil oson yutib olib, o'yinni yutib olish imkoniyati bo'lgan Zikbir Tarish bu imkoniyatlarni qo'ldan chiqaradi va o'yin durang bo'lib tugaydi. 7-chi partiyada yana bir bor Emmanuel Lasker g'alaba qozonadi va umumiy hisob 5-1 gacha o'zgaradi. 5ta g'alaba Emmanuel Laskerda, 1ta g'alaba Zikbir Tarishda va 1ta durang. Va ko'p holatlarda bo'ladigan bir holat Emmanuel Laskerda ham uchraydi. Ya'ni katta o'zi kutmagan katta tezlikda g'alabalar qozonib boshlagandan keyin u biroz to'xtash unda boshlanadi. Chigal davom etgan 8-chi va 9-chi partiyada og'ir o'tgan o'yinlarda ikkalasida ham o'yin durang bo'lib tugaydi. 10-chi partiyada Zikbir Tarish o'zini pozitsion usuliga xos bo'lgan juda chiroyli o'yin olib boradi va 10-chi partiyada Zikbir Tarish g'alaba qozonadi. Hisob 5-2 gacha o'zgaradi. Zikbir Tarish o'sha o'yinda eslar ekan, o'sha matchni eslar ekan, 10-chi partiyadagi erishgan g'alabamdan so'ng o'zimga bo'lgan ishonchim yana qaytdi va kayfiyatim juda ko'tarilib ketdi. Oqibatda 11-sini yutqizdim deb eslagan edi. 11-chi partiyani u juda oddiygina yutqizib qo'yadi. Va hisob 6-2 gacha o'zgaradi. Lekin o'sha o'zi eslagan so'zlarida 11-chini yutqizdim to'g'ri, lekin 12-sini ham yutdim deb aytib o'tadi. Ya'ni 12-chi partiyani yana Zikbir Tarish yutib oladi va 12-ta o'yin natijasiga ko'ra umumiy hisob Emmanuel Lasker 6-ta g'alaba, Zikbir Tarishda 3-ta g'alaba va 3-ta o'yin durang bo'lib tugagan. Laskerni bu holat qoniqtirmaydi. U Zikbir Tarish anchagina o'z o'yinini qaytarayotganligini his qiladi va 4 kunlik tanaffus oladi. Eslatib o'tamiz, o'sha vaqtda ushbu match har bir tomonga 15 ta yurish uchun 1 soatdan vaqt berilardi va 6 soatlik o'yindan keyin o'yinda tanaffus e'lon qilinardi va ertasi kun davom ettiriladi. Va 4 kunlik tanaffus Emmanuel Laskerga anchagina dam olish imkoniyatini berdi. Tarishda esa buni aksi bo'ldi. Tarish 13-chi partiyaga kelar ekan, bu partiyada
debyutdan keyin taxminan 20-chi yurishdan keyin qora donalarda o'ynagan Zikbert Tarush anchagina yaxshi vaziyat ola turib, markazda turgan juda yaxshi joylashgan va markazni mustahkam himoya qiluvchi otni negadir chekinadi va oqibatda ustunlik oqlar tomonga o'tadi. Va bu ustunlikdan Emmanuel Lasker juda unumli foydalanadi va hisob 7-3 gacha o'zgardi. 14-chi partiyaga kelib, juda chigal vaziyat yuzaga keladi 14-chi partiyada. Emmanuel Laskerda ortiqcha piyoda, Enchpil va bu o'yin cho'zilgandan cho'ziladi. Jami ushbu o'yin 119 ta yurish davom etgan. Va ortiqcha piyodasi borligiga qaramasdan Lasker bir nechta noaniqliklarga yo'l qo'yadi va tarishda deyarli yutuq vaziyatga aylanib qoladi, lekin Lasker butun kuchini ishga solib harakat qilib 14-chi partiyani durang qilishga erishadi. 15-chi partiya ham asabiy o'tadi, lekin 15-chi partiya ham durang bo'lib nihoyasiga yetadi. 16-chi partiyada kuchli seytnotga tushgan Zikbert Tarush kutilmagan qo'pol xatoga yo'l qo'yadi va oqibatda 16-chi partiyani yutqizadi. Va shu bilan match nihoyasiga yetadi. Emmanuel Lasker 8 ta g'alaba, Zikbert Tarushda 3 ta g'alaba va 5 ta durang bo'ladi. Va Emmanuel Lasker yana jahon chempionligicha qoladi. Ushbu matchni eslar ekanmiz, umumiy aytishimiz mumkinki, bu matchda Tarush harakati va Emmanuel Laskerning harakati. Tarush vaziyatni ko'rar ekan, vaziyatdagi eng kuchli yurishni qidirardi. Va o'sha eng kuchli yurishni topish uchun u ko'p energiya, ko'p vaqt sarflardi. Oqibatda musobaqaning oxirgi qismida unda kuch yetarli bo'lmay qoldi. Va o'yin jarayoni, o'yin psixologiyasi bilan qiziqmasdi. A Lasker esa buni aksini qilardi. Lasker kam kuch sarflar, yurishlar ustidan kamroq o'ylar, asosan raqibiga noqulay yurish qilishga harakat qilardi. Va raqibi qaysi vaziyatlarda o'zini noqulay his qilayotganini qidirib topar va ana shu vaziyatlarga intilardi. Bu yerda toza ilmiy yondadish va o'yinga ham ilmiy, ham psixologik tomondan yondashish bo'ldi. Va oqibatda ham psixologik jihatini e'tiborga olgan Emmanuel Lasker ushbu matchda g'alaba qozonadi. Bu match haqida eslar ekan keyinchalik shaxmat mutaxassislari bu match taxminan hech bo'lmasa 10 yil oldin bo'lganda edi. Unda tarixni imkoniyatlari anchagina yuqoriroq bo'lgan bo'lar edi. Bu match o'tkazilishi taxminan 10 yilga kech qoldi deb aytib o'tishadi. Tarix ustidan Emmanuel Lasker g'alaba qozondi va o'zini jahon chempionlik unvonini saqlab qoldi. Shaxmat tarixi qanday rivojlandi do'stlar? Bu haqda esa boshqa safar gaplashamiz. Hozircha esa videoga like bosishni va bizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang.